Siz ham yaxshimisiz? Test topshirdingizmi? Tabriklayman. Qachon topshirdingiz? Qachon patsatka bo'lgandi? 25 oktyabrda patsatka qilingan, mana homila qo'yilgan, mana testlari. Ismini olib qo'yganingiz. Buraga borgandim, aprelda. Xudodan so'rab keldim. Moshina kelgandim, o'shanda Xudodan so'rab keldim. Sizni duch qildida bizga to'g'risi. Xudodan so'ragandim. Kelganimda sizni adresingizni topdim. O'zi tez nima desam hamma aytgan tez qildinglar. Bo'l shuni qilamiz, qilib ko'raylik deb chunki Alloh sizni sabab chiqildi. Avvalambor Din mobaynida 6 yil doktorlarga borgan bo'lsak, jiddiy bitib ko'rmaganda va sizcha bizga aynan aytadigan gap chiroyli gaplarcha ko'p motivatsiya beradigan odam bo'lmaganda biz mana motivatsiya beramiz. Yana hali biz Toshkentga keldik, nasib sizni ko'rishga keldik deb kelasizlar. bir oyog'imiz shu yerda Dahshatli ekan o'zi oldinga kelib ko'rchilik 7 yil bo'lgan turmush qurganlarga. dekabrda 7 yil bo'ladi. Ana yubileyga sizga tayyor homilador bo'ldingiz. rahmat, siz sababsiz. Eko qildingiz keyin. Mana ekoda birinchi qo'yishda bo'ldi sizda. Birinchi qo'yishda. Rahmat. Allohga shukr, yuzimizni yorqilgani uchun.